Ko'pchilik Amir Timur imperiyasi Samarqandni o'rab olgan bog'lari haqida eshitgan. 12 tani tashkil qiladigan ushbu bog'lardan bugungi kunda bittasi saqlab qolingan bo'lib, u 14-chi asrning yarmida barpo qilingan. Bog'da turli xil mevalar yetishtiriladi. Ularning ko'p qismini anjir tashkil etadi. Biz ijodiy guruhimiz bilan ushbu manzilga tashrif buyurdik. 40 gektarni tashkil qiladigan bu bog'larda anjir mavsumida mehmonlar, ichki va tashqi sayyohlar talaygina. Ular Samarqandga tashrif buyurganda bu so'lim go'shani ko'rmay, uning anjirlardan tanovul qilmay ketmaydilar. Bu yerda havo boshqacha, odamlari boshqacha. Keyin nima biz Toshkentda bunaqa anjirzor, bunaqa nimalarni ko'rmaganmiz. Faqat Samarqandga bor deb o'ylayman. Bu 7 iqlimga nima mashhur bo'lgan Samarqand anjirlari jannat mevalaridan biri. Biz yozga har doim kelib, mashirdan to'yib-to'yib anjirlardan olib yeb, ana qilib ketamiz. Yana uyga olib ketamiz, har xil variantlar tayyorlaymiz, qoq qilamiz. 40 yildan beri ushbu bog'ga mehnati ketayotgan bog'bon bu kasbni ota-bobolar merosi deb hisoblaydi. Ularning aytishicha, bu so'lim maskanda 19-chi asrlarda ekilgan daraxtlar ham bor ekan. Shu bog'ga men 3-chi avlod desam bo'ladi. Chunki men biladiganim bobom shu yerda ishlaganlar, otam shu yerda ishlaganlar. Hozirgi 3-chi avlod men ishlayapman. Hozirgi paytda bizlarga, anjirzorimizga 200-250 yillik anjirlarimiz bor. Yosh anjirlarimiz ham bor. Chunki 14-chi asrning o'rtalariga barpo bo'lingani uchun katta yoshdagi anjirlarimiz juda ko'p. Bizni qiziqtirgan yana bir jihati shu bo'ldiki, nega ko'plab fuqarolarimiz anjir sotib olish uchun uzoq yo'l bosib kelishmoqda. Bu bog' anjirlarini bozor va supermarket anjirlaridan qanday farqi bor? Bog' baland anjirimizning mazdasiga kelsak, boshqa viloyatlardan ajratgan tomoni shuki, bizlarni joyimiz yaxshi joyga o'rnashib olgan. Keyin mana shu g'arb tomondan boya aytganim Cho'ponatodan issiqlik berish uchun shimol tomondan shaboda beradi. Yerimiz ham yaxshi. Shuning uchun bizning anjirimiz boshqa viloyatlarga o'xshab qaraganda mazali, yaxshi, sifatli. Bu yerda shunday to'g'ridan to'g'ri daraxtdan bog'dan uzib, o'zlari qo'llari bilan terib qo'yganlari shaharning bozorlarida birinchidan narx jihatidan ham qimmatroq. Bu yerda bu yerga qaraganda nisbatan shaharda ancha bozorlarda ustiga qo'yib sotishlari. Yurtimizda mana shunday so'lim. Yoz kunlari salqin. Eng muhimi tarixni o'zida mujassam etgan maskanlar borligi har bir kishini birdek quvontiradi. Bugun biz ham tabiatga mehr bersak, uni asrab-avaylasak, kelajak avlodga ham bundan-da navqiron maskanlar meros bo'lib qoladi.